Bugungi Novomedics klinikasidagi rejalashtirilayotgan jarrohlik amaliyotimiz bemorimiz 58 yoshda, shikoyatlari uzoq yillar davomida burun bitishi, burundan nafas olish qiyinligi, oxirgi vaqtlarda burunga tomchi dorilardan juda ko'p foydalanishga bo'lgan. Bemorni ko'rganimizda burun suyagi qiyshiqligi va pastki burun chaqaloqlarini kattalashganligi aniqlandi. Bemorga burun to'sig'i qiyshiqligi va medikamentoz neyrinit tashxisi qo'yilib, septokonxoplastika operatsiyasiga rejalashtirildi va bugun jarrohlik amaliyotini o'tkazamiz. Rejalashtirilgan operatsiyamiz muvaffaqiyatli yakunlandi. Bemorimizga shifo tilab qolamiz.